Bir dona g'isht uchun yuk mashina chaqiring. Meni jillida bo'laydilar-ku, zayl yo'q menga. Срочный лобовой kerak edi. Qurilish aytib turdik. Iloji bormi? Tez, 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 dim tez kerak ekan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Заказ adaysizmi? O, keng yuk bor. Sen og'irroq lekin gap yo'q. Shuni kutashmang. O, bir dona ko'r. Yana bir odam chaqiradi xolos. Yo'q, kirisham bor. Kutang, kutang, kutang. Kutang. Kran turibdi-ku. Mashina chap aylanib turasiz. O'sha tushiramiz, kerak. Tushirish berasiz qo'ying. Shu yerda turish kerakmi? Ava, o'sha tushiramiz. She, senda rostdan крыша bormi yo крыша bormi? Yo, 100 metr joy uchun chaqirding meni hozir. Ha? Og'ir emasmi, брат? Yo, ko'tarishim. O'sha qo'yib bersangiz. O'sha qo'yib To'p o'tirmasa крыша ni. Bo'ldi, bo'ldi. O'sha qo'yib bersangiz bo'ldi, ava. Bo'ldimi? Siz rahmat katta. Rozimisiz? Sog' bo'ling. Men roziman, крыша ngni davolaman, biroq. Bo'ldi, ava. Yaxshi. Do'stlar, har doimgidek keyingi chatni kommentariyada yozib qoldiring. Videoga birdan like bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang.